iştirişlerinizden bir gün keyin ertkip verdi araba çağına. Jizzax viloyatining Baxmal tumanidagi Bog'ishamol qishlog'ida yashaydigan 100 yashar Sharofat Isayeva haqidagi maqola ozodlikda ketgandan bir kun o'tib, unga nogironlik aravachasini keltirib berishdi. Birinchi guruh nogironi bo'lgan momo yaqinlarining aytishicha, bu aravachani 10 yildan buyon kutayotgan edi. Aravacha Sharofat momoga zarur bo'lgan birgina jihoz bo'lsa qani edi. Asr bilan yuzlashgan momo shu kunda qishloqning Istiqlol ko'chasida joylashgan chala bitgan uyda o'ta ayanchli sharoitda yashamoqda. Sinxonam qulab qoldi, uyim qulab qoldi. Uniki amallab ko'ri kapinimni sotdim dog'in, cho'tamda amallab sab oldim, mol halimda sotdim. Momoning farzandi yo'q, turmush o'rtog'i esa 20 yil muqaddam olamdan o'tgan. Yaqinlarining ko'magi bilan bir xonalik chala bitgan bino uy holiga keltirilgan. Bitta balani saqlab turibman, men ko'rdim o'g'lini. Kech yarim yo'q, o'zim yolg'iz enaman. Shu jugur-jugurimda qip turib, hali maktabda o'qib jatir. Ozodlik Sharofat momoning murojaati ortidan Nuroniy jamg'armasining Respublika markazi va Jizzax viloyati bo'limi, shuningdek Sog'liqni saqlash vazirligi ijtimoiy himoyaga mas'ul bo'lgan mutasaddilarga bog'landi. Surishtiruvlar natijasida aniqlanishicha, Sharofat momoga quyidagi imtiyozlar taqdim qilinishi kerak. Yolg'iz qolgan keksalarga moddiy yordam, bepul tibbiy ko'rik va sanatoriy, bir oyda bir marta 143 ming so'mlik 15 turdagi oziq-ovqat, doimiy sotsial xizmatchi, bir haftada bir yoki har kuni patronaj hamshira tekshiruvi, yoshlar ittifoqi madad va g'amxo'rlar guruhining yordami. Ammo aytishicha, bu yordamlarning hech biri momoga yetib bormagan. Pensiyadan tashqari yerdam cho'qmagan. Ha, sovg'a salam cho'q, mayramda cho'q, yangi yilda cho'q. Aslida yaqinlarga ko'ra momo va uning marhum turmush o'rtog'i davlatdan yoki yaqinlaridan yordam so'ramagan, ancha-muncha dardni dard deb bilmagan, butun umrini mehnat bilan o'tkazgan oila bo'lgan. Muhimi momoning o'zi juda tetik va hikoya qilishicha, qariyb bir asrlik umrining asosiy qismini sobiq Sovet ittifoqining safxozlarida oddiy ishchilik bilan o'tkazgan. Urush davrida katman chavdik, bug'doy ekdik. Adamın hemmesini eliyge hep getip kaldı. Kette korganı. Şuradan ornuğa ketmen çavduk. Orağı orduk. Bağlarda taşıdık hırmanlarga. Koflarga yerden verdik. Bir koşu üç neyse bozda hep getip kaldı. Açlıktan evre bop. Şunda kette boğanmış. Aslida Jizzaxning Baxmal tumanida hayot kechirish boshqa hududlarga nisbatan biroz og'ir. Xususan Bog'ishamol qishlog'ining aksar aholisi kundalik hayotini tomorqa va chorva boqish bilan kechiradi. Sharofat momoning aytishicha, oyog'i sinib mehnatga yaramay qolganiga 20 yildan oshgan va bu muddat davomida u qariyb 550 ming so'mlik pensiya va yaqinlarining yordami bilan kun kechirmoqda. Yaqinlarga ko'ra, yuz bilan yuzlashgan Sharofat momo aslida bu gal ham yordam so'ramasdi. Ammo televizorda prezident Shavkat Mirziyoyevni faxriylar davrasida ko'rganidan so'ng, xususan respublika rahbariyatining keksalarga yordam ulashayotgani haqidagi xabarlarni ko'rganidan so'ng, o'z yaqinlariga prezidentga yuzlanish istagini aytgan. Bu istak ortidan ozodlikka bog'langan yaqinlarga ko'ra, Sharofat momo haqidagi xabar efirda ketganidan bir kun o'tiboq unga 10 yil kutilgan aravachani keltirib berishgan. Ozodlik murojaatiga javoban Jizzax viloyati va Baxmal tumani mutasaddilari Sharofat Isayevaning vaziyatini alohida nazoratga olgani va tegishli yordamni taqdim etishni va'da qildi. Kudadan. Qargan so'ng ko'r bo'laman men. Pensiya endi 500